Здравствуйте всем! Это видео сделано русским и узбекским, как обычно. Так, сегодня я хочу поговорить на новом иске, который адвокат Гейзер, да, Никол, по-моему, или Николай, она хочет подать, по-моему, 30 ноября. Она про этот иск до этого тоже говорила, но я как-то не обращал внимания но вот сейчас уже многие мне пишут спрашивают и вот вчера этот Саймон да тоже видео сделал насчет этого иска что он думает я как-то на этот иск вообще внимания обращал я не думал что это серьезный иск но вот люди вот да он вообще вот Саймон об этом говорит Брит Саймон он тоже на я его уважаю и Поэтому я тоже сейчас хочу свой, да, свое мнение тоже сказать. Ну вот я вот увидел, что она там хочет, да что, что какие у нее претензии, аргументы. Так, она хочет, да, подать иск, и у нее аргумент такой, получается, 30 сентября срок, она хочет его изменить, но она хочет его убрать чтобы этот срок не действовал на DV2020. И также она хочет 55 тысяч виз, которые остались там, чтобы все выдали. Ну, сколько там осталось? 25 тысяч, по-моему, да? Вот все вот эти 25 тысяч она хочет взять. И за это она просит 850 долларов за человека и 1100 за семью. Я так думаю, не имеет значения, сколько там в семье людей. Ну, что я думаю, так вот, человек, который вот следил за всеми этими <coughs> да, со всеми этими исками, да, э, вот, что Мехта говорил, что Трамповские адвокаты говорили, что наши адвокаты говорили, анализируя это все это, да. Э, убрать 30 сентября это только может Конгресс. Это может только Конгресс. Увеличить квоту тоже только Конгресс может. Вот в наших исках там нигде не было убрать 30 число. Или там взять, взять все 55 тысяч. Там, ну, там такого не было. Потому что это люди реально смотрели на вещи. Она, у нее, наверное, свои аргументы, не знаю. Она супер оптимист. Может, у нее есть аргументы. Может, я не знаю. Может, она знает чего-то, которое, которое, никто не знает. Может, она нашла что-то, какие-нибудь лазейки. Но вероятно, вероятно. Вероятно. И она просит, как я сказал, 850 за человека и 1100 за семью. Это значит, это что это значит? Если вы один человек, даете 850, или у вас семья, вы даете 1100 ей, и это деньги ваши, вы сразу это платите. И если даже суд не примет ее иск, скажет, нет, да, не примет. И даже если примет и проиграет, вы теряете эти деньги. Вы теряете эти деньги. 850 нету, 1100 нету. И потом люди, которые уже участвуют в исках, вот Кеннеди, uh, вот um, еще другие, вы не можете участвовать в этом иске. Но я это думаю, это надо быть супер оптимистом, чтобы участвовать в этом иске. Если вы думаете, что она выиграет, uh, вы можете участвовать. Это каждый сам пускай решает. Но это супер uh, uh, оптимистический шаг, я не знаю, это она делает из-за денег. Или она верит, что она выиграет. Я не знаю. Ну, я бы, я бы, я бы не участвовал. Я бы не участвовал. Это просто, я так думаю, деньги на ветер бросать. 850 долларов или 1100 это большие деньги, я думаю. Так что вы сами можете э -э решить. Это ваша судьба это ваш интеллект, вы вот следите за исками, и вот вот эти два, да, ее аргумента, 30 число, 30 сентября, убрать, чтобы она не действовала, и взять все 55 тысяч, нет, это, думаю, это невозможно. Потому что в США работает система, работает схема, да, как закон принимается. DV, э, лотерея, да, она была через Конгресс, э, президент, и все, она прошла через эту схему, и это закон, да, э, и 30 сентября, хоть я не знаю, что бы ни было, кончается срок. и, и вот я думаю, я где-то читал, по-моему, э, они вот, э, э, они вот, в Африке, по-моему, что-то такое сделать, чем в Африке что-то было. И это через Конгресс. Конгресс одобрил и число или, или квоту подняли. Но это не через суд. Если бы это было бы возможно через суд, то мы бы сейчас это бы сделали. Да? Мы бы сейчас это, вот адвокаты, все бы сейчас говорили о 30 сентябре. Никто о 30 сентябре не говорил в наших да, исках. Все говорили, что о квотах, сколько можно резервировать. Так что еще раз скажу. Это очень сомнительный, но очень <laughs> такой оптимистический шаг. Э -э, решайте сами. Если у вас есть как, какие-то комменты, пишите внизу. Обсудим. И я отвечу на ваши вопросы. Все, спасибо. Так. bo'layotgan ekan o'ttizinchi noyabrda mana bu bitta advokat u ham lekin nima obro'li advokat chunki man uni twitterlarini ko'rib kelaman u ham juda nima ko'p tema bo'yicha uni twitterlari uni analizlari tahlillarini ko'raman hammasi нормальный tahlil hammasi даже uni uni tahlillarini korti smorisn ham o'z qo'yadi kuk ham manimcha o'z nimasiga qo'yadi uni u odamni twitterlar twitterlarni tahlillarini shuning uchun uni bir nima firibgar yo bironta o'z ishini bilmaydigan odam deyishga haqqim yo'q и e, deyolmayman ham chunki u odamni man ko'rib kelyapman ham ikki uch oydan beri shuning uchun mani nimam bo'yicha tahlilim bo'yicha professional advokat lekin hozir mana bu yangi isk qilmoqchi isk bermoqchi sudga bermoqchi 30-sentabr, 30 o'ttizinchi manimcha 30 noyabrgacha 30 noyabrda beradi Tak, har unga qatnashish uchun agar bitta odam agar bitta odam bo'lsa yutuq egasi 850 dollar agar oilasi bo'lsa 1100, 1100. Bu farqi yo'q er xotin bola chaqami bir marta shu 1100 berasiz bo'ldi lekin 850 yuz ellik ham bir ming yuz ham u kuyadigan pul kuyadigan pul mana bu morio boshqacha edi u besh yuz boshida berasiz kuyadigani shu edi agar yutsa agar viza olsangiz Amerika kelsangiz keyin yana 500 dan. bunda bunaqa emas bunda 850 yuz ellik agar bir kishi bo'lsangiz birdan berasiz u birdan kuyadi agar yutmasa yo' uni arizasini sud qabul qilmasa shu e 1100 ming yuz ham shu endi u nima deyapti u uni nimasida uni norozi bo'lgan tomoni uni sudga arizasi shu o'ttizinchi sentyabrda mana bu oxirgi kun edi nimani vizani quyish kuni uh, edi dv yigirma yigirmami shu ana shu chislоni yo'qotmoqchi chisloni u bekor qilmoqchi uni davosi bo'yicha ana shu lotereya yutgan odamlarga ana shu o'ttizinchi sentyabr uh, nima tegishli bo'lmasin ular o'ttizinchi sentyabrdan keyin ham hozirgacha ham viza olishlari olishga haqlari bor degan davoni qilyapti va qolgan mana shu yigirma besh mingtami qancha viza qolgan ana shuni hammasini olishga haqqi bor deyapti endi mana sizlar mana shuncha sud bo'lyapti qancha haligacha bo'lyapti buni endi mani tahlilim endi hammani tahlili bu narsani faqat kongress qila oladi o'ttizinchi sentyabrda sud uni haqqi yo'q birinchi oktyabr qilishga yoki birinchi dekabr qilishga va mana bu bo'ldi ellik besh yigirma besh mingtani bersa berolardi saq lekin qilmadi u' to'qqiz mingta qildi u отдельный lekin mana bu lekin mana bu o'ttizinchi sentyabrdi yo'qotish va hamma vizani olish bu уже bo'lmaydigan ishga o'xshaydi lekin u ham professional advokat balki uni shunaqa nimalari nimalari bor isbotlari bor qonunda biror narsani ko'rsatishi mumkin bilmayman lekin bu juda judayam bir e, sizlarga aytayin bu nima bir haqiqatga o'xshamaydigan e, narsaga o'xshaydi endi bilmayman bu pul uchun qilyaptimi pul uchun qilyapti desam kuzatib kelaman bir yaxshi insofli odamday ko'rinadi professionalday yo' butun ham bu mani sizdan ham boshqa advokatlardan ham nimasi ko'proqmi deyman u iymoni iymoni juda yam bir qattiq odammi deyman bilmayman lekin agar qo'shilaman degan deganlar bo'lsa sizlar mana bu boshqa sudga qo'shilmagan odam bo'lishingiz kerak lekin ana shu sakkiz yuz ellik yoki bir ming yuzni berib yo'qotishga rozi bo'ladigan bo'lsangiz qatnashsangiz bo'ladi lekin man man qatnashmardim rostini aytay qatnashmardim chunki bu o'ttizinchi sentyabr buni sud hech nima qilolmaydi sud buni srogini cho'zdirolmaydi buni kongress qiladi buni o'zini sxemasi bor o'zini yo'li bor shuning uchun u qanaqa bu isbot qanaqa bir nima dalil asos olib keladi bunga bilmayman bilmayman shu ana shuning uchun endi man shu videoni o'zi man bu gap уже kim qachondan beri bu gap chiqqani edi o'sha odamniki man endi bu narsani серьезно olmagan edim shuning uchun video qilganim a m yo'q gapirganim ham yo'q endi bu shunchalik ko'p o'zi bo'ldi tarqalib ketdi даже brid saymon degan odam u ham shu dvlotereyani nima qilib kuzatib boradi o'z videolarini qiladi man ko'puni videoni kuzataman Brit Simon u brit brid saymonni u morison ham gapiradi kukham gapiradi obro'li odam shu video qilgani uchun man ham o'zi bugun video qilyapman chunki mandan odamlar so'radi man brit saymonni videosini ko'rdingizmi u nima deyapti shuning uchun man hamshu man, mani gapimni u brit saymon ham kecha aytdi lekin man bu gapni bunda, bundan oldin telegramda whatsappda odamlarga aytardim mana e, kecha men endi video qilganim yo'q chunki man bu narsani bir serьoz olganim yo'q mana kecha brit saymon bu video qildiki buni endi odamlar mandan so'rashni boshladi bu yangi is bor ekan nima deb o'ylaysiz endi bu man o'z o'z tahlilimni o'z fikrimni telegram kanalda, kanallarda aytganman whatsappda aytgan mana bugun video qilib aytyapman man qo'shilmardim chunki уже isklar ketyapti u eskni iskni agar yutsak mana bu to'qqiz mingdan yutdik qarorni kutib o'tiribmiz apellyatsiyalar ketyapti bayden prezident bo'ldi mana bu qolgan yigirma besh mingta vizani черez kongress olish mumkin boshqa ilish mumkin lekin bu hozir bu odamni bu advokatni qilayotgan ishi foyda olib keladimi olib kelmaydimi bilmayman manimcha olib kelmaydi chunki manimcha sud buni даже qabul ham qilmaydi chunki bu asos yo'q asos yo'q birinchidan ikkinchidan uже bunga o'xshash isk sudlar ketyapti sud endi sud buni rad etishi mumkin birdan ko'rmasdan ikkita bahona bo'yicha birinchisidan aytadiki bu bizani nimamizda nima haqqimiz yo'q o'ttizinchi sentyabrni chisлоsi o'zgartirishga yo yo'qotishga yo, yo, birinchi asos u bu shu arizani olmaslik uchun ikkinchi asos ı, va kuchliroq asos bu bunaqa уже nimalar ketyapti sudlar ketyapti bitta masala bo'yicha ikkita sud bo'lishi mumkin emas bitta muammo uchun ikkita sud bo'lishi mumkin emas уже bular nima bo'lyapti уже bu, bu asosda mana bu uh, viza dvlotaea asosida haqida уже nimalar ketyapti sudlar ketyapti shuning uchun u sud o'z vaqtini olib o'tirmaydi yana boshqatdan o'ha ko'rib chiqilayotgan masalani boshqatdan ko'rib chiqishga shuning uchun ikkita katta asos bor bu narsani qabul qilmaslik endi man advokat emas endi mani bu tahlili mani bu tahlili ko'ramiz endi yani kim xohlasa qatnashmoqchi bo'lsa qatnashinglar lekin mana bu pul kuyi sakkiz yuz ellik dollar bir yuz uchu yoki bir ming yuz agar bahrdan kechmoqchi bo'lsalaring ertaga qabul qilmasdan sudni mana shu sud e, sud davosini qabul qilmasdan nima qilsa sud masalan mayli sud bo'lsa sudlashsa bo'lsa mayli odam yutqazsa uncha alam qilmaydi lekin sud daje arizani qabul qilmasdan rad etsa odamga sen keyin mana shu alam qiladi endi men bilmayman ko'ramiz qani nima bo'ladi e, savollar bo'lsa qo'yinglar javob beraman bir maslahatlashamiz bahs aqa bahs qilmaymiz bahs man bilan bahs qilishni xohlamayman chunki e, bu bahs qiladigan narsa emas chunki biza bitta bitta kompaniya bitta komanda deb o'ylayman manham sizlar bilan man o'zimiz bitta ishimiz bitta maqsadimiz deb o'ylayman shuning uchun savol beringlar agar savolingiz bo'lsa shunga savolingizga javob beraman bilimim bo'yicha shu hammaga rahmat yangi videolarni kutinglar